Hormanglar. Nima gap? Do'stim. 3 million oylikka ishlaydigan do'stingni oldiga kelgan endi. Qizingizda charchang, ishlarsiz. Ha, rahmat, tinchmisizlar? Nima gap bor? Bitta Pepsi oldim do'konlardan, bitta hisoblab pulini olib qolasizlar. Ey, puli kerak emas, oshna. Ey, hijolat qilmang. Bir narsa pashas bo'lmaydi, oshna. Ol. Hijolat qildingda. Amal. Rahmat. Ey, to'xta, mana ol, oshna. Nima bu? Uydagilar o'tiribsizlar, мороженое. Voy. Amal. Rahmat, to. So'rab qo'yil, hop. Endi esa 20 million oylik oladigan do'sting bilan ko'rishgan endi. Ishlar yaxshimi? Ketdingmi? Shu suv olib qolaydi. Voy, ko'rkalamish. Bitta o'zing suv olib chiqdingmi? Bo'lib ham без газ, ha? Chiqaman degandim senga. Ha, pas. Buni qo'y, ey. Ha, bo'pti. Bo'lyaptimi o'zi? Ertamang. Ishlar yaxshimi? Bo'lyapti sekin sekin. Alo. Ov. Qanaqa doru? Qani sotarkan? Ey, to'lab qo'ydim, to'lab qo'ydim. Ha, o'tir. Nima qilyapsan? Hapchi uzilib ketdi. Ey, shuncha pul topasan, nima qilasan shuncha pulni? Joyi bor. Yur, men o'zim yangilab beray tapchikani. Yur. Ha, to'xtagin. Ha. Hammani oldida Damasdan tushganda ikkovimizga to'lab beribsan. Ana shuni 5 millionni ham ber. Voy bila.